İstek tufayli orzu tug'iladi. Shunday qilib, orzu qiluvchi kishi uchun istek xohish jo'nash nuqtasidir. Orzu befarqlik, yalqovlik yoki o'z-o'ziga yetarli ishonmaslikdan kelib chiqadi. Yodingizda tuting, kimki marraga birinchi bo'lib yetib kelsa, u startni qalbdan boshlagan. Hayotdagi muhim burilish odatda qandaydir inqiroz tufayli mos kelgan. Undan o'zgalar o'tib kelishgan. Shon Banyanning Pilgrim sayohati ingliz tilida yozilgan eng yaxshi kitoblardan biri bo'lib, diniy aqidalar uchun qamoq jazosini o'tib kelganidan so'ng bitilgan edi. O. Henry o'zidagi daholikni hayotning quvnoq davrida emas, balki Ohio shtatidagi Columbus shahri turmasida qamoq jazosini o'tayotganida payqagan edi. Uning ikkinchi meni hayotdagi voqea hodisalar da'vati bilan yuzaga kelgan. Bu ijodkorning bebaxt jinoyatchi yoki quvg'indagi hayotni asarlarda yoritishni afzal bilishi o'z-o'zidan tushunarlidir. Charles Dickens yorliqlarini etik moyi bankalariga yopishtirish bilan ish boshlagan. Birinchi muhabbat fojiasi uning qalbini shunchalik o'rtagandiki, natijada aynan shu alam uni ulug' yozuvchilardan biriga aylantirdi. Bu fojia dunyoga David Copperfield va bir qator asarlarini vujudga keltirdi. Kimki mazkur kitoblarni o'qisa, uni boy va boshqalardan afzal deb hisoblaydi. Ellen Kepler tug'ma kar, ko'r va soqov edi. Shunday ulkan baxtsizligiga qaramay, u o'z nomini tamaddun tarixiga abadiy bitib qo'ydi. Butun hayot davomida Kepler o'zini yengilgan deb hisoblamagan. Robert Burns savodsiz qishloq yigiti bo'lgan. Boshi bilan qashshoqlikka sho'ng'igan bu kimsa har jihatdan aroqxo'r bo'lishi mumkin edi. Qarangki, dunyo sheriy shaklda shonli fikrga to'la bu odam yashagani uchun yanada go'zallashdi. Beethoven kar, Milton ko'r edi, ammo ularning nomi koinot bilan birga o'ladi. Chunki ular faqat orzu qilishni uddalashmadi, balki o'z orzularini qayta tashkil etib, amalga oshirdilar. Orzu istak bilan istalgan narsani olishga tayyorgarlik o'rtasida farq bor, albatta. Agar siz ishonmasangiz, demak tayyor emassiz. Va nihoyat esingizda bo'lsin. Kasallikka intilish, to'q yashash va gullab yashnash uchun qashshoqlik hamda kambag'allik bilan murosa qilishga sarflangan kuchdan ortiq kuch talab qilinmaydi. Buyuk shoir bu umumiy haqiqatni quyidagi misralarda aks ettirgan. Men u bilan tangalarda savdo qildim. Evaziga tanga oldim, oldim tanga. Millionlar so'rasam gar olarmanmi, tangami, yo. Bu hayotda yashaydi u, ammo olmoqning bermog'i bor o'z o'lchovida. Biz unda yolg'iz albat, unda xizmat qilarmiz har on. Tortishdingmi besh miri uchun? Xizmat degin, bo'yin tovlamang. Boyvachchaga alayma, suyanma, orzu qul faqat. Kim millioner, kim malay, baribir unga. Kimki to'la to'kis, aylaydi dot, kim farovonlik tilar. Ilojsiz iloj. Keyingi voqea ushbu bo'limning avj nuqtasidir. Men sizga odatdan tashqari bir odamni tanishtirmoqchiman. Uni tug'ilganidan so'ng bir necha daqiqa o'tib ko'rgan edim. Uning quloqlari yo'q. Shifokorlarning aytishicha, u bir umr kar va soqovlikka mahkum bo'lib qolgan edi. Men shifokorning fikriga qarshi chiqdim. Bunga haqqim bor edi. Chunki bolaning otasi edim. Menda ham fikr paydo bo'ldi. Men uni jim turib, yuragim sukunatidan aytdim o'z-o'zimga. O'g'lim eshitadi ham, gapiradi ham dedim. Qanday qilib? Chunki men ishonardim. Qandaydir yo'llari bor edi. Men uni albatta topishimni bilardim. Olmas Emersonning so'zlarini esladim. Butun dunyo ishonch asosida qurilgan. Unga bo'ysunish va o'z taqdiri bilan yashamoq lozim va yillar yo'qotishlar qatidan tinimsiz ravishda yaratganning odamlari inson bilan gapirmog'ini kutmoq kerak. Yaratganning so'zlari istak. Men dunyoda o'g'lim kar bo'lmasin deb xohlar edim. Bu orzu istakdan bir qadam ham chekinmadim. Ammo nima ham qila olardim? O'g'limga ham ana shu istakni uning miyasiga singdirishim, eshitishni quloqlar yordamisiz jonlantirishning yo'llari va vositalarini topmog'im kerak edi. Men bola o'sib muomala qila oladigan bo'lsan degan qarorga keldim. Uning ongiga eshitishdan iborat xohishni joylashtiraman.
Bunga tabiatga ro'para kelaman. Bunga tinimsiz urinaman. Ammo ana shu o'ylaganlarim haqida birovga og'iz ochib aytmadim. Ammo har kuni qasamday takrorlayverardim. Mening o'g'lim kar bo'lib qolmasligi kerak. O'g'lim me'yorida o'sib, atrofdagi olamga diqqat bilan qaray boshlagandan so'ng bildikki, u ozmi ko'pmi darajada eshitar ekan. Boshqa bolalar gapira boshlagan yoshga yetganida u hech qanday harakat sodir etmadi. Ammo xulq-atvoridan ayrim tovushlarni farqlashini tushunib olishim mumkin edi. Biz ana shuni bilishni istadik. Men ishonardim, agar hatto ozgina eshitsa, uning qobiliyatini rivojlantirish mumkin bo'lardi. Shundan so'ng menga umid bag'ishlagan nimadir ro'y berdi. Ana shu nimadir butunlay kutilmagan tomondan yuz berdi. Topdim. Evrika. Biz fonograf, ya'ni tovushni yozib oladigan va qayta eshittirib beradigan qurilma sotib oldik. Bolakay birinchi marta musiqa eshitganida hushdan ketib qolay dedi va bu qurilmani darrov shayladi. Bir kuni u plastinkani 2 soat davomida to'xtovsiz aylantirdi. Fonograf quvurchasi chekkasini tishlari bilan mahkam tishlab turardi. Biz o'g'limizning bu odatini dastlab tushunmadik. Vaholanki, tovushlar suyak orqali o'tar ekan. Shundan keyin men u juda aniq eshitishini bosh chanog'i suyaklari orqali lablarini tekkisi to'la-to'kis eshita olishini bilib oldim. O'g'lim tovushlarini farqlashiga ishonch hosil qilganimdan so'ng darrov eshitish va gapirishiga ishontirmoqchi bo'ldim. Bolaga uyqu oldidan ertak tinglash yoqishini bilganimdan so'ng turli voqealarni ijod qilishga kirishdim. Bu uning ishonchi orttirishi, xayolot dunyosini kengaytirishi, eshitishga qat'iy kirishishi va hamma qatori bo'lishiga sabab bo'lar edi. Bo'ronni nima to'xtatadi? Endi o'tmishga nazar tashlab, o'tgan voqealarni tahlil etar ekanman, o'g'lim tomonidan qo'lga kiritilgan hayratomuz natijalar to'g'ridan-to'g'ri uning menga ishonchi bilan bog'langan edi, deb ayta olaman. Men unga nima ayki degan bo'lsam, u bu borada asli tortishmadi. Men akasiga nisbatan unda ko'rinib turgan afzallik mavjudligiga uni ishontirdim. Unga anchagina qulayliklar paydo bo'lardi. Masalan, o'qituvchi maktabda uning qulog'i eshitmasligini bilib qolsa, alohida e'tibor berib, mehribonlik ko'rsatadi. O'g'lim aynan shunday bo'lganini ko'rdi ham. Men katta bo'lganingdan so'ng gazeta sotishni boshlaysan. Akanga nisbatan senda juda katta imtiyoz bo'ladi. Chunki odamlar senga ko'proq choychaqa berishadi. Sen hayotni yaxshi ko'rasan. Shunday nuqsoningga qaramay, juda ham ishbilarmonsan dedim. O'g'lim 7 yoshga yetmay, bizning usullarimiz dastlabki mevalarini bera boshladi. Bir necha oy davomida gazeta sotish bo'yicha qanday imtiyozlar borligini so'rayverdi. Ammo onasi rozi bo'lmadi. Nihoyat buni bolaning o'zi hal qildi. Bir kuni uni xizmatchi bilan uyda qoldirganimizda, u oshxona derazasi orqali ko'chaga chiqib, qo'shni poyavzal tuzatuvchidan 6 sent qarz olibdi. Bu pulni gazeta uchun sarflabdi. Keyin kechgacha yangi nashrlarni sotish bilan shug'ullanibdi. Banker bilan hisob-kitob qilgach, asosiy daromadi 42 pensni tashkil etibdi. Biz kechqurun uyga qaytganimizda, o'g'lim qattiq uyquga ketganini ko'rdik. Uning bir qo'li mahkam musht bo'lib tug'ilgan edi. Hayron bo'ldik. Onasi uning barmoqlarini ochdi va kaftida tangalarni olib, yig'lab yubordi. Iloji yetmaydiganday ko'ringan ish borasidagi birinchi g'alabadan yig'lab yuborish edi bu. Mening munosabatim esa boshqacha edi. Men chin yurakdan kulardim. Chunki ishonardim, bola ongiga ishonchni qunt bilan singdirishim samarali natija berardi. Ushbu birinchi ish doirasida hayotini garovga qo'yib, ko'chaga pul ishlash uchun chiqqan kichkina bolakayni ona o'z ko'zi bilan ko'rdi. Men esa dalil. Izzat nafsini yuqori qo'yuvchi va o'ziga nihoyatda ishongan tadbirkorga ko'zim tushdi. Unda o'ziga nisbatan ishonch 2 barobar ortgan. Chunki u shaxsiy tashabbusi bilan ishbilarmonlikka mashg'ul bo'lgan va g'alaba qozongandi. Bu o'zgarish meni nihoyatda shodlantirdi. U umr bo'yi o'g'limga hamroh bo'luvchi hayotiy kuch to'g'risida so'zlar edi. Eshitishning barbod bo'lishi. Bu kichkina kar bola maktab va kollejda o'qidi. Agar o'qituvchilar yaqin masofadan qichqirmasalar, u aslo eshitmasdi. Ammo u kar bolalar o'qiydigan maktabga bormadi. Biz unga tanish harakatlar tilini o'rganishga ruxsat bermadik. Farzandimiz boshqa sog'lom kishilar kabi hayot kechiradi. Oddiy bolalar bilan
muomalada bo'ladi degan qat'iy fikrda turib olgandik. Bu fikrimizdan aslo chekinmadik. Vaholanki, bunga maktab ma'muriyati bilan anchagacha tortishib, asablarimiz qaqshagan edi. O'g'limiz kollejda tahsil olganida bitta elektr eshitish uskunasini sinab ko'rdi. Ammo u natija bermadi. Kelgusi haftada to'satdan uning qo'liga eshitish qurilmasi tushib qoldi. Ammo uni taqishga shoshilmadi. Yana umidsizlikka tushishdan qo'rqdi. Baribir u qurilmani boshiga taqishga qaror qildi va batareyani ulagan hamon u mo'jiza, bamisol mo'jizaviy tayoq uning hayotini butunlay o'zgartirib yubordi. U eshitdi. Xuddi sog'lom odam qanday eshitsa, u ham xuddi shunday eshitadigan bo'ldi. Tovushlar dunyosiga kirganidan so'ng bir olam quvonchga to'lgan bola telefonga yugurib onasiga qo'ng'iroq qilmoqchi bo'ldi. Buni juda yaxshi eshitdi. Birinchi bor auditoriyada professorlar ovozini eshitdi. İlk bor hayotda odamlarning ovozini ularni baqirib gapirmaslikka majbur etmay bemalol eshitishga muvaffaq bo'ldi. Dunyo butunlay o'zgardi. Istak dividend to'lashni boshladi. Ammo bu to'la-to'kis g'alaba emas edi. Bola o'z kamchiligini bartaraf etmog'i uchun muayyan hamda aniq yo'lni bosib o'tmog'i kerak edi. O ajib tovushlar. O'tgan voqealarning butunlay holatini to'liq anglash uchun tovushlarning yangi dunyosi bilan mastu mustag'riq bo'lgan bola eshitish uskunasi ixtirochisiga xat yozib, zavq-shavqga to'lib, o'z tajribasi haqida hikoya qilib berdi. Bu xatdagi nimadir tufayli kompaniya yosh yigitni Nyu-Yorkka taklif qilib qoldi. O'g'lim fabrikani ko'rib chiqib, bosh muhandis bilan gaplashar ekan, shulami, ilhommi yoki g'oyami uning ongida gurkirab qoldi. Har holda uni shu gurkiragan fikr uning nuqsonini boylikka aylantirdi va dividend keltirdi. Ham pulga, ham minglab baxtsiz kishilarga quvonch hadya etgani kabi. Uning kallasiga eshitish moslamasi bo'lgan millionlab kar bolalarga dunyosini o'zgartirgan voqea to'g'ridan-to'g'ri u yoki bu tarzda gapirib berib, yordam berish fikri tug'ildi. Bir oy davomida u shiddat bilan tekshirish o'tkazdi. Eshitish moslamalari savdo tizimini tahlil qildi va butun dunyodagi karlar bilan aloqa bog'lash usullari haqida o'yladi. Ular bilan dunyoni yangicha mushohada qilishni baham ko'rmoqchi bo'ldi. So'ngra u 2 yillik reja tuzdi. Kompaniyani o'z rejasi bilan tanishtirganida uni zudlik bilan barcha o'ylaganlarini amalga oshirish uchun ishga qabul qildilar. Bu ishga kirishganida u taqdiri umr bo'yi karlikka mahkum qilingan minglab karlarga yengillik ham umid keltirishini orzu qilgan edimi? Men biror daqiqa ham shubhalanganim yo'q. Agar onasi bilan birga bola ongini shakllantirmaganimizda, Blair oxirgi kunigacha kar va gungligicha qolaverardi. Men butun yuragim va irodam bilan o'g'limda eshitish va gapirish boshqa odamlar kabi yashash uchun qizg'in ishtiyoq uyg'otganimda mendan tabiat orqali impuls borib, uning miyasi bilan tashqi dunyoni ajratib turuvchi sukunat dengizi o'rtasida ko'prik ko'rishga majbur etdimi? Aslida faqat zavq ishtiyoqning o'zi shunday mo'jizaviy yo'llarni biladiki, bu uni jismoniy ekvivalentga aylantira oladi. Blair eshitishni istadi va eshitdi. U tabiiy nuqson bilan tug'ildi. Uni maqsadga intilgan kishi yengil o'tkazishi hech bo'lmasa ko'chada qalam sota olishi mumkin edi. Men tomonimdan uni qutqarishga nisbatan bildirilgan yolg'on ulkan boylik keltirishi mumkin edi. Aslida haqiqat bo'lib chiqdi. Kuchli ishtiyoq bilan qorishgan ishonchni yenga oladigan kuch haqiqatdan ham yo'q, ammo u hammaga ham nasib qilavermaydi. Parda ortidan fokus. Shuman Haynik xonimning gazetadagi tarjimai holidan uncha katta bo'lmagan bir xat boshi bu ajoyib ayol va qo'shiqchining g'oyat shovchuvli muvaffaqiyatini tushunish uchun kalit bo'la oladi. Men mazkur iqtibosni keltiraman. Shuman Haynik xonim o'z martabasi avvalida Vena qiroli opera teatri direktori huzuriga kelgan edi. Ovozini eshittirib ko'rish uchun. Teatr rahbari bu besonaqay nochor kiyingan qizni ko'rib, qo'pollik bilan shunday yuz va tashqi ko'rinishdan butunlay mahrum qoldi. Siz operada qanday qilib muvaffaqiyat qozonaman deb o'ylaysiz? Deya xitob qilgan edi. Azizam, bu fikrdan hozir qayting. Yaxshisi tikuv mashinasi sotib oling-ku, ishga kirishing. Siz abadul abad
qo'shiqchi bo'la olmaysiz. Ammo abadul abad bu juda uzoq. Vena Qirol opera teatri direktori qo'shiq texnikasi to'g'risida bir olim bilimga ega edi. Ammo u istak xohishning kuchi to'g'risida uning g'oya haqiqatga aylanish haqida bilmasdi. Aks holda bu Daho xonimga imkoniyat bermay, uni bunchalik yengil tarzda qoralamasdi. Bir necha yil muqaddam ishdagi sheriklarimizdan biri jiddiy kasallanib qoldi. Uning ahvoli juda ham og'irlashdi va nihoyat uni operatsiyaga olishdi. Darvoqa, shifokor meni ogohlantirib, bu sherigimizning yashab ketishiga hech qanday umid yo'qligini aytdi. Ammo bemorning o'zi bunday deb hisoblamadi. Operatsiyaga yotqizishlaridan oldin u menga: "Shef, aslo bezovta bo'lmang. Men bu yerdan bir necha kundan so'ng chiqaman." deb shivirladi. Uning gapini eshitgan hamshira menga achinish bilan qaradi. Qarangki, rostdan ham bemor yashab ketdi. Bular bari o'tib ketganidan so'ng shifokor menga shunday dedi: "Uni faqat yashashga bo'lgan kuchli xohish, istak qutqardi. Boshqa narsa emas. Agar u o'limini qabul qilishga rozi bo'lganida, aslo ikkilanib o'tirmasdi." Men ishonch bilan mustahkamlangan istakning ta'sir etishiga ishondim. Chunki bu kuch odamlarni yo'qlikdan hokimiyat va boylik tomon yuksaklikka ko'targanini ko'rdim. Men uni kuchli, baquvvat qurbonlarni yengib, yuzlab baxtsizlikdan so'ng xaloskor sifatida odamlarni yo'qlikdan chaqirib olganini ko'rdim. Garchan tabiat uni bu dunyoga quloqsiz tarzda yuborgan bo'lsa-da. Tabiat g'alati, buyuk va hech qayerda ro'y bermaydigan ong kimyosi vositalari bilan niqoblanib, yana shu qizg'in ichki turtki, ya'ni hech qachon mumkin emas degan so'zni va omadsizlikni bilishni istamaydigan, e'tirof etmaydigan aynan uning o'zidir. E'tiborga olinadigan fikrlar. Istak g'alaba uchun barcha kuchlarni yig'ar ekan, sizga chekinish uchun aslo yo'l qolmaydi. G'alaba ta'minlanadi, deyavering. Bo'limda bayon etilgan 6 tamoyil istakni pulga aylantiradi. Andrew Carnegie bilan ro'y bergan voqea 100 million dollardan iborat. Istak mag'lubiyatni g'alabaga aylantiradi. Aynan istak tashlandiq joy ustida dunyodagi eng yirik universitetlardan birini bunyod etdi. Quloqsiz tug'ilgan bola eshita boshladi. Hech qanday imkoniyati bo'lmagan ayol buyuk opera qo'shiqchisiga aylandi. Shifokorlar tomonidan o'limga mahkum qilingan bemor yashab ketdi. Biz uchun odatdan tashqari va noaniq ong kimyosini egallashgina bu odamlarga yordam berdi. Aql uchun biz e'tirof etganlardan tashqari hech qanday to'siqlar yo'q.